assalomu alaykum qadrli kanalimiz obunachilari biz bugungi videoroligimizda sizlarga qanday qilib samsung telefonlarida barcha kirish chiqish qo'ng'iroqlarini yozib olishni ya'ni avtomatik zapisь вонkani qanday qilib yoqishni o'rgatamiz videoroligimiz boshlashdan avval videolarimizga layk like bosing kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz pastdagi qizil подписаться tugmasini ustiga bosib kanalimizga obuna bo'ling va bizni bundan keyingi foydali videoroliklarimizni eng birinchilardan bo'lib tomosha qilishingiz mumkin mana hamma telefonda mana bu qo'ng'iroq tugmasi bor mana shuni ustiga bosamiz va mana bu yerda uch nuqta bor uch nuqtaga bosamiz va mana bu yerda nastroyka bo'limiga kiramiz va mana bu yerda mana man запись запись вызов degan joyi bor shuniistiga kiramiz va mana автоаи запас вызов shunday yoqib qo'ysak bo'ldi e'tiborgiz uchun kattakon rahmat xayr sog' salomat bo'ling o'zingizni ehtiyot qiling